Qadrli do'stlar, yaxshimisizlar? Bugun sizlarga tunishtirmoqchi bo'lganim intayin quvvatli bo'lgan beliq beshi sho'rpisi. Ketadigan xurishlar tuvannikidek. Aldi bilan qozonni qizitib ilib, azroq may qo'yamiz. Undan keyin beliq beshining teri tarafini aldi bilan pishirib olamiz. Bir taraf sag'argandan keyin yana bir tarafini o'raymiz. Ikkili taraf sag'irib pishib bo'lgandan keyin ortiqcha mayni qo'yib etib, qozonga so'ng piyoz bilan zanjibilni silib, ikki qo'rib olgandan keyin suv qo'yamiz. Qozon qaynag'icha tuvoqni yepib qo'yib turamiz. Beliq beshining oppoq sutda qaynashi kapolatlik qilish uchun butkul orliqda eng cho'ng o'tni ishlatamiz. Sho'rpining suyi xililam oqirib muvofiq miqdor kelganda tuz, oqmush, tofu silib olamiz. Hamda tofu pishib, yumshoq qalat kelganda to'xtatsak bo'ldi. Beliq besh sho'rpisining miyani quvvatlash, qiyirishni oldini olish qatorliq rollari intayin ko'p. Bu taom to'g'riliq qanday savollaringiz bo'lsa, tuvan so'z qoldirib qo'ying, kelarki videoga kirishaylik.